qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman mana bunday holatlar hayotimizda ko'p uchraydi va lekin men qisqacha shu beshta holatga to'xtalib o'tmoqchiman birinchi holat bizlardan birimiz qur'onni ochadida bir pora yoki yarim pora o'qishlikni maqsad qilib turib tilovatni boshlaydi ikki uch sahifa o'qigandan keyin zerikishni boshlaydi qachon tugadiki bir pora deb turib orqadagi sahifalarni sanashni boshlaydi yoki soatiga qaraydi ko'p o'qib qo'ydimmikin degan mazmunda ozginadan keyin charchaydida qur'onni o'zi belgilagan joyiga yetmasdan turib ya'ni bir polani to'liq tugatmasdan turib mushafini yopadi mushafini yopishi bilan telefonini qo'lga oladida va telefonni ochib facebook bo'ladimi telegrammi yoki instagram yoki tiktokmi yani ana shu ijtimoiy sahifalarni ochadida ana shu yani sahifalarni işte, yani kuzatishdi va ana shu sahifalarda yozilgan har turli maqolalarni va kommentariyalarni o'qishni boshlaydi qarabsizki birortamiz bilmay qolamizki qancha vaqt ana yani shu facebookda yoki telegrammi yoki instagram yoki tiktokmi bir soat ikki soatlab o'tirib vaqt o'tib ketadi endi ikkinchi holat ramazon oyi boshlanishi bilan bilamizki birodarlar taroveh namozlari o'qiladi va ayrim masjidlarda qur'on hatm qilinadi taroveh namozlarida ayrim masjidlarda besh oyat olti oyatdan ya'ni qur'on hatm qilinmagan holatda taroveh namozi o'qiladi taroveh namozini o'qir kanmiz imkon qadar hatm qilmaydigan masjidlarni ya'ni hatm qilinmaydigan masjidlarni izlaymiz agar imom tez o'qiydigan bo'lsa yoki biz katta bir narsani topib olgandek ana shu masjidga e, shoshilamiz agar taroveh namozini o'qisak ana shunda ham ba'zilarimiz namazonni boshida taroveh namozlariga yaxshi qatnaymizu keyinchalik ozgina vaqt o'tgandan keyin tarovehni ham unutamiz xulosa shuki ana shu taroveh namozida bir porani o'qilishligini og'ir sanaymiz oyoqlarimiz go'yoki tolib ketgandek bo'ladi lekin mana shu odamni o'zi ya'ni shu oyog'i tolib ketib taroveh namozini borishligini tark qilib qo'ygan yoki umuman taroveh namozini o'qishlikni o'ziga og'ir sanab taroveh namoziga bormaydigan odamni o'zini ko'rsangizki bozorlarda suv bozori bo'lsin yoki abu sahiy bozori bo'lsin mana shu bozorlarni bir soat yoki ikki soatlik bo'lsa ham yurib aylanib chiqishlikda o'zida charchoq sezmaydi hatto kerak bo'lsa ana yani shu bozor aylanishligidan lazzat oladi bu ikkinchi ko'rinish uchinchi ko'rinish agar yoru do'stlar bilan biror bir joyda yig'ilish bo'lib qoladigan bo'lsa yoki biror bir joyga bir sayohat qilish kerak bo'lib qoladigan bo'lsa safar qilamiz do'stlarimiz bilan agar biror bir do'stimizni boshiga bir mushkullik tushib qoladigan bo'lsa qiyinchilik kelib qoladigan bo'lsa telefonda chaqirsa ana shu birodarimizni mushkulotini aritishlik uchun qancha masofa bo'lsa ham yetib boramiz endi shu holatda yana bir ko'rinishiki ana shu do'stlarga qilingan jonbozlik do'stlarga qilingan fidokorlik xuddi shunga o'xshash ko'rinish ota onamiz tomonidan talab qilinadigan bo'lsa ya'ni ota onamiz bizni bir do'konga chiqib kelishlik yoki bir ishni bajarishlikka bizni buyuradigan bo'lsa ana shu ishni og'ir sanaymiz uyga yetib kelganimizdan keyin agar shunaqa bir ish buyurilsaki chiqib birov bir narsa olib kelgin do'kondan deyilinsa ko'chada de turganligimda aytmasdan endi aytyapsizlarmi endi de uyga kelib damalay deyotgan paytda de aytyapsizlarmi deb turib rad javobini beramiz agar itoat qilib turib chiqadigan bo'lsa ham mana shu narsani og'ir olgan holatda nima qilinadi chiqiladi lekin do'stlar bilan biror bir joyda yig'ilish bo'lsa yoki bir osh uchun to'planish bo'ladigan bo'lsa mana bu narsaga qancha masofa bosib borish kerak bo'lsa ham ana shu joyga boramiz bu uchinchi ko'rinish edi to'rtinchi ko'rinish bomdod namoziga telefonimiz yiringlab uyg'otadigan bo'lsa telefonni o'chiramizda bomdodga uxlaymiz agar vijdonimiz hiylanib turadigan bo'lsak ham kechiktirib turamizki tahoratni shoshilib tahoratni olib quyosh chiqib bo'lgandan keyin namozni qazosini o'qiymiz namozni qazosini o'qiyotgan paytimizda qalbimizda bir nadomat bir afsuslik bir holati kechmaydiki balki ashu namoz o'qiyotgan paytda ham ishlarimizni o'ylaymiz ishimga kech qolib qoldim endi xo'jayinim nima deydi ekan ustam nima deydi ekan hozir ishga kech qolib borasan deb turib ustani oldidagi hijolat ustani oldidagi uyatni va qo'rquvni his qilamiz va lekin namozni qazo qilganligimiz uchun yoki namozni umuman o'qimaganligimiz uchun qalbimizda bir uyalishlik alloh taolodan qalbimizda bir hijolatni his qilmaymiz qo'rquvni his qilmaymiz bu to'rtinchi edi beshinchi ko'rinish yangi chiqqan telefonlarni olishga haris bo'lamiz iphone o'n to'rt chiqsa iphone o'n uch chiqsa telefonlarimizni almashtirib yangi yangi telefonlarni olishlikka haris bo'lamiz yangi yangi brend kiyimlarni ki olishlikka haris bo'lamiz behuda pul sarflashlikka haris bo'lamiz bizni hayotimizda zaruremas bo'lgan ikkinchi darajali bo'lgan narsalarga pullar sarflaymiz yig'ilishlar uchun behuda o'tirishlar uchun mablag'lar sarflaymiz endi mana shu ko'rinishni yana bir ko'rinishiki holatiki agar bizdan allohni yo'lida infoq qilishlikka chaqiriladigan bo'lsak go'yoki cho'ntaklarimizni ichaklari qisilib qolganda xuddi ichak qishishi bo'lganda cho'ntaklarimiz qisilib qoladi cho'ntaklarimizda alloh taoloni yo'liga ehson qilishlik uchun infoq qilishlik uchun biror bir so'm chiqmaydi yani, ok bu beshinchi ko'rinishedi birodarlar agar tafakkur qilib ko'radigan bo'lsak mana shu besh holat haqida mana shu besh holatni hammasi bir xil amal ya'ni qur'on o'qishlik qur'on tilovat qilishlik bilan kommentariy o'qishlik yoki facebookda yoki tiktoklarda maqolalar yoki bir kommentariyalarni kuzatib o'tirishlik mana bu ikkalasi ham bir xil narsa bu ham o'qishlik bu ham o'qishlik va lekin nimaga oxirat ishiga kelgan paytda o'zimizda bir og'irlikni his qilamiz dangasalikni his qilamizki va lekin dunyo ishi turgan paytda dunyo ishida biz tetiklikni his qilamiz oxirat ishini dunyo ishini oldida yig'ishtirib qo'yamiz yoki oxiriga yetkazmaymiz ikkinchi ko'rinish taroveh namozlarida qur'on xatmi uchun tika turib ibodat qilishlik mana bu narsani og'ir olamizu valekin bozorlarda yurishlikni og'irolmaymiz ikkalasi ham bir xil narsa ikkalasida ham oyoqni tolishi bor lekin oxirat ishiga kelgan paytda biz mana bu narsani og'ir olamiz dunyo ishiga kelgan paytda bu narsa bizga og'irlik bermaydi balki kerak bo'lsa bu narsa tetiklik beradi va kerak bo'lsa kishi lazzatlanadi shu dunyo ishini qilayotganligidan xuddi shu ko'rinishda xuddi shu amalni oxiratga taalluqli ollohga taalluqli bo'lgan o'rnida dangasalik de qilamiz uchinchi ko'rinish do'stlar uchun safar qilishlik do'stlarni xizmatida bo'lishlik do'stlar uchun fidokorlik qilishlik ko'rinish mana bu narsa ota onaga xizmat qilishlik ota onani xizmati uchun jonbozlik ko'rsatishlik bilan bir xil bo'lgan narsa lekin ota onani xizmatida dangasalik qilamiz ota onani xizmatini orqaga suramiz lekin do'stlarni xizmatini esa birinchiga qo'yamiz agar ota onamiz bolnitsaga olib borib kelishlikni aytadigan bo'lsa va mana shu bolnisaga olib borishlik kerak bo'lgan kunda to'y valima yoki bir ziyofat bo'lib qoladigan bo'lsa imkon qadar boshqa bolangiz olib borib kelsin men olib borolmayman deb turib boshqa farzandiga yuklashga harakat qilamiz yoki agar olib borilsa ham uf tortib mana bu narsani og'ir olib turib olib boramiz ikkalasi ham bir xil amal zohira qaraganda lekin bittasi dunyoga taalluqli bittasi esa oxiratga taalluqli bo'lgan amal to'rtinchi ko'rinish bomdod namoziga uyg'onishlik mana bu narsaga biz e'tibor bermaymiz agar bomdod namozini qazo qilib qo'yadigan bo'lsak yoki boshqa namozlarni qazo qilib qo'yadigan bo'lsak vijdonimiz qiylanmaydi va lekin xo'jayinlarimiz yoki bo'lmasam ishboshliqlarimiz tomonidan agar bizga kech qolishligimiz tufayli bir tanbeh eshitishlik xavfi bo'ladigan bo'lsa mana shu narsadan qo'rqib turamiz va mana shu narsadan uyalib turamiz lekin alloh subhanahu va taoloni huzurida turishlikdan kechikishlikka esa e'tibor ham ahamiyat ham bermaymiz beshinchi holat pul sarflashlik dunyo uchun o'zimizdagi oshiqcha behuda narsalar uchun pullar sarflaymiz va lekin diniy zarurat bo'lgan bizdan shariat talab qilgan infoq ehsonlarni esa bu narsalarni bajarmaymiz kechiktiramiz yoki bo'lmasam umuman yelkamizdagi zakot masalasi bo'lsin yoki bo'lmasam dinimiz bir bo'lgan aqidamiz bir bo'lgan musulmon birodarlarimizga yordam qilishlik borasida esa baxillik qilamiz nimaga bunday nimaga dunyo ishlarida biz shijoatlanamiz o'zimizda tetiklik topamiz va xuddi shu amalni o'ziki agar oxiratga taalluqli bo'ladigan bo'lsa allohga taalluqli bo'ladigan bo'lsa mana bu ishni işte og'ir olamiz va dangasalik qilamiz qur'oni karimda mana shunga o'xshash holatlar haqida alloh taolodan biror bir oyatlar kelganmi buni zikri kelganmi bunga o'xshash bir misollar keltirilganmi degan savol tug'iladigan bo'lsa albatta dinimizda qur'oni karimda mana bunga o'xshash misollar keltirilngan ya'ni dunyo ishida kishini shijoatlanib oxirat ishiga kelgan paytda shijoatini yo'qolib qolishligi oxirat ishiga kelgan paytda dangasalik qilib oxirat ishini orqaga surib qo'yishlik haqida qur'oni karimda bir qancha misollarni alloh subhanahu va taolo fikr qilishligimiz uchun aql ishlatishligimiz uchun alloh subhanau va taolo bni misolarini qur'oni karimda keltiradi alloh subhanahu va taolo karimada e aytadiki sizlar ollohni o'z ajdodlaringlarni eslagandaqa yoki undanda qattiqroq eslanglar deydi mushriklar shunday ediki arofatda to'plansalar ular ajdodlari bilan faxrlanishardi ajdodlarini esga olishardi alloh subhana va taolo aytyaptiki sizlar ajdodlaringlarni esga olishlikka bo'lgan shijoatinglar hamosatinglar qiziqishinglar alloh taoloni eslashlikdan ko'ra ko'proq bo'lmoqda sizlar alloh taoloni yani xuddi ana shu ajdodlaringlarni eslagandaqa yoki undanda qattiqroq olloh taoloni eslanglar dey mana shu oyatni davomida esa alloh subhanahu va taolo aytadiki insonlar orasida shunday kishilar borki parvardigora menga mana bu dunyoda yaxshilikni ato etgin deydi qo'lini ko'taradi ollohdan so'raydi lekin dunyosini so'raydi oxiratiga kelgan paytda goyoki qo'li og'ir bo'lib ketganday bo'ladi qo'lini tushiradi va tili ham oxiratni so'rashlikdan ojiz bo'lib qoladi oxiratni so'ragisi kelmaydi so'rasa dunyoni so'raydi oxiratni so'ralik kelganda esa dangasalik qiladi go'yoki alloh taolo karimada aytyaptiki insonlar orasida shunday kishilar borki aytadilarki parvardigoro bizga mana bu dunyoda yaxshilikni ato etgin etgindey alloh taolo karimada aytyaptiki u uchun oxiratda hech qanday ulush nasiba yo'qdir yana alloh subhanahu va taolo boshqa karimada aytadiki ya'ni dunyo ishida o'ziga manfaatli bo'lgan ishda işte kishini tetik bo'lib oxirat ishiga kelgan paytda insonda dangasalik va orqaga surib qo'yishlik holatini bayon qilib alloh taolo karimada agar ular <laughs> olloh va rasuliga ularni o'rtalarida <laughs> chiqqan masalalarda mushkulotlarda hukm qilishlik uchun chaqirilsalar <laughs> ulardan bir <laughs> toifasi ana shu joyda yechim chiqarishligidan ya'ni Alloh va rasuli tomonidan shar'iy hukm chiqarishlikdan yuz o'giradilar deydi Wa yakullahumul haqq agar haqq ular tarafida bo'ladigan bo'lsa ya'tu ana shunga ya'ni rasulullohni hukm chiqarib berishlariga bo'yinsungan holatda keladi agar dunyoviy manfaati ular tomonida bo'lib turgan bo'lsa haqq ular tomonida bo'lib turgan bo'lsa mahkamaga keladi shar'iy hal qilinadi, shar'iy yechaylik deydi va lekin o'zini ziddisiga bo'lib turgan bo'lsa mana bu o'rinda mahkamadan qochadi mana bu o'rinda olloh va rasulini hukmiga tushishlikdan bosh tortadi boshqa oyat kalimada alloh taolo jihodga chiqishlikdan bahona qilib jihodni tark qilgan odamlarni holatini bayon qilib aytadiki agar manfaatli bir narsa bo'ladigan bo'lsa yengil bir manfaat bo'ladigan bo'lsa yoki yengil safar bo'ladigan bo'lsa sizga ergashgan bo'lardilar agar mana shu chiqishligingizda jihodga chiqishligingizda ey muhammad alayhissalom siz shu tabukka borib rumliklarga qarshi urushligingizda ular uchun bir manfaati bo'lganda ular sizga ergashgan bo'lardilar deyapti alloh taolo munoiqlar agar yengil bir safar bo'lganda ular sizga ergashib birga chiqishgan bo'lardlekin yo'l masofa ularga og'irlik qildi ular ollohni nomini o'rtaga qo'yib qasam ichib aytadilarki agar qodir bo'lganimizda sizlar bilan birga chiqqan bo'lardik deyishadi ular bu narsa bilan o'zlarini halok qiladilar ya'ni bu qasamlari bilan yolg'on qasamlar bilan ular o'zlarini halok qilyapti qilyaptiolloh biladi ularni yolg'onchi ekanligini ya'ni dunyo manfaati bo'ladigan bo'lsa jihodga chiqqan bo'lardilar siz bilan birga ergashib dunyo manfaati bo'lmagandan keyin ular nima qiladi mana bu chiqishlikni tark qiladi ya'ni alloh taoloni yo'liga jihodga chiqishmaydi bunga o'xshash ko'rinishlar ya'ni dunyo manfaati bo'lgan paytda kishi o'zida shijoat topib o'zida bir tetiklik topib oxirat ishiga kelganda olloh uchun bo'lganda bir amalni xuddi ana shu amalni jinsi o'zi ana shu amalni jinsi ya'ni safar jihod uchun safar ham bir xil tijorat uchun yoki bir manfaat uchun safar ham bir xil lekin oxiratga taalluqli bo'lgan o'rinda munofiqlar <laughs> nima qilyapti jihod uchun safar qilishlikdan bosh tortyapti <laughs> yoki <laughs> bo'lmasam temada aytib o'tganimizdek dunyoni <laughs> so'rashlik ham ollohdan so'rayapti oxiratni so'ragan paytda esa oxiratga taalluqli bo'lgan o'rinda esa dangasalik qilyapti mana bunga o'xshash ya'ni kishi o'zini aqlini ishlatishlik uchun taqqoslashlik uchun alloh subhanahu va taolon qur'onda keltirgan misollari juda ham ko'p alloh subhanahu va taolo karimida aytadiki وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون من بند مصال لرن إن صلى كيلترامس من شو فقط كنا إلم أحل لرغينا عن لأي أولاد ديت الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون من بو مصال بز جي كيلترامس كاش كي تفكر خلص اللر دي واشقا يتكاري ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل <Layallahum yetedekkerun> biz insonlarga mana bu qur'onda har turli misollarni keltirdik koshki insonlar eslatma ibrat olsinlar deydi qur'ondagi misollar bu o'xshatishliklar ya'ni alloh subhanahu va taolo taqqoslashlik uchun aql ishlatishlik uchun alloh subhanahu va taolo tevada mazkur aytib o'tgan oyatlarni nima qiladi <laughs> misollarni keltiradi Ibn Taymiyo "Wal amsalul madrubatu ia rahl aytadilarki qur'onda keltirilingan misollar bu aqliy qiyoslardir aqliy deydi ya'ni alloh subhanahu va taolo bizlarni yani aqlimizni ishlatishlikka buyuryapti ana shu holatimizni taroziga solib nimaga dunyo ishiga kelgan paytda shijoat topyapmanu lekin nimaga oxirat ishiga kelgan paytda shijoat topolmayapman dangasalik qilyapman nimaga oxirat ishini orqaga surib qo'yayapman deb turib kishi o'zini nafsini hisob kitob qilishlik uchun alloh subhanahu va taolo shunday tevada mazkur oyatlarda tilovat qilgandek misollarni keltiradi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ham hadislarda bunga o'xshash misollarni ko'p keltirgan nabiy sallallohu alayhi vassallam aytadilarki b hadisga to'xtalib o'tamiz bu boradajonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki agar ularni ya'ni namozni tark qilgan jamoat namoziga kelmagan odamlarni birortasi semiz go'shtlik suyaklar borligini bilsa arqan murod ya'ni go'sht o'ralingan suyak go'sht bir go'sht o'ralingan suyakni borligini bilsa yoki tuyoq pishirilganligini bilsa ya'ni go'zal holatda pishirilgan bir tuyoq borligini bilsa ya'ni masjidda go'sht tarqatilyapti masjidda kalla pishirib odamlarga berilyapti degan mazmundada ya'ni palchoq yani. qanaqa yani, yani, narsa bo'lishi mumkin ya'ni nabiy alayhi sallloyhialom aytyaptilarki mirmatiyn deyapti bu tuyoq ya'ni qo'yni tuyog'ini mirma deyiladi mirmat deyiladi ya'ni kichkina narsa ozgina bo'lgan bir narsa ozgina ki, bir bo'lgan ozuqa payg'ambar alayhissalom aytyaptilarki kichkina bir go'zal bir pishirilingan bir tuyoq bo'ladigan bo'lsa la lashahidal asha deyapti ular xufton namoziga kelgan bo'lardilar deydi ya'ni agar ovqat bo'lsa yemish bo'lsa masjidda ehson borligini bilsa kelgan bo'lardilar lekin oxirat uchun esa ibodat uchun esa ular nima qilyaptilar dangasalik qilyaptilar dedi nabiy sallallohu alayhi vasallam ya'ni gapini mazmuni shunga ishora qiladi bunga o'xshash hadislar juda ham ko'p endi birodarlar fikr qilib ko'raylik o'ylab ko'raylik har qachon oxirat amali yoki dunyo amali bizga jamlanib qoladigan bo'lsa agar oxirat amalini og'ir olayotgan bo'lsak mana bu narsa bizni iymonlarimizni zaiflashib ketganligiga dalolat qiladi dunyoni muqaddam qo'yayotganligimizga dalolat qiladi va mana shunday taqqoslashlik kishini iymonini ziyoda bo'lishligiga sabab bo'ladi ya'ni har qachon oxirat ishi kelgan paytda va dunyo ishi kelgan paytda kishi o'zini taqqoslab fikr qilib eslatma ibrat olishligi kishini iymonini uyg'onishligiga iymonini salomat bo'lishligiga olib boradi umar roziyallohu anhu sizlar o'zinglarni hisob kitob qilinglar hisob kitob qilinishliginlardan avval dedilar amallaringlarni o'lchanglar ertaga sizlarni amallaringlar o'lchanishligidan avval dedilar mana bu narsa birodarlar kishi nafsini tarbiyalashlikdagi kishi iymonini tarbiyalashlikdagi eng yaxshi tajribadan o'tgan yo'llardan biri hisoblanadi ya'ni kishi taqqoslab ko'rishligi oxirat amali bilan dunyo amalini o'rtaga qo'yadida ikkalasi ham bir xil amal va lekin qaysi birida ko'proq shijoat topyapti ana shu narsani taqqoslab o'zini nafsini tarbiya qilishligi iymonini baquvvatlashligi bu eng yaxshi yo'llardan biri hisoblanadi alloh subhanahu va taolo barchalarimizni oxirat ishlariga shijoat qiladigan oxirat ishlariga tetik bo'ladiganlardan qilgan bo'lsin robbana atina dunya hasana va va fil oxirati hasanatan qina azaban nar alloh subhanahu va taolodan dunyoyimizni oxiratimizni obod qilishini alloh subhanahu va taolodan so'raymiz alloh subhanahu va taolo bizlarni o'zi yaxshi ko'radigan rozi bo'ladigan اما الرياء موفق يا موسن جزاكم الله خيرا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته